Samarqand Agroinnovatsiyalar va Tadqiqotlar institutida Innovatsion rivojlantirish agentligi, viloyat hokimligi, Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligining hududiy boshqarmasi hamkorligida oliy ta'lim muassasalari prorektor va o'qituvchilar uchun o'z ehtiyojlari va muammolari yechimiga qaratilgan tubdan yangilovchi innovatsiyalarga sarmoya kiritish ko'nikmalarini shakllantirish mavzusida ilmiy amaliy seminar tashkil etildi. Tadbirni Samarqand Agroinnovatsiyalar va Tadqiqotlar instituti rektori Shavkat Hasanov ochib berdi. Unda 2022-2026 yillarda O'zbekiston Respublikasining innovatsion rivojlanish strategiyasining mazmun mohiyati va istiqboldagi vazifalar, startap loyihalar taqdimoti kabi masalalar muhokama etildi. Shuningdek, bugungi kunda viloyatda yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, sanoat korxonalarida tubdan yangilovchi innovatsiyalarga sarmoya kiritish afzalliklari haqida gapirildi. Tadbirimizning asosiy maqsadi sanoat korxonalari bilan oliy ta'lim muassasalarini uzviy bog'liqlikni yo'lga qo'yish. Ya'ni barcha sanoat korxonalarida muammolardan kelib chiqqan holatda ularga ilmiy yondashuv, ya'ni ularni muammosiga ilm, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri tarmoq korxonalar integratsiyani yo'lga qo'yish asosiy maqsad tadbirimizda. Qaysidir korxonada ishlab chiqarish jarayonida muammo bo'lgan taqdirda unda olim to'g'ridan-to'g'ri o'zining loyihasi bilan o'zini kutilayotgan individual, ya'ni innovatsion loyihasi bilan unga yechim topib berish maqsadida tadbirkorlar bilan, olimlar bilan bugun uchrashuv tashkil qilindi. Ular bilan birgalikda ishlash bo'yicha shartnomalarga, korxonalar tadbirkorlar bilan o'zlari bilan to'g'ridan-to'g'ri uzviy bog'lashga memorandumlar qilib kelishib olindi. E'tiborlisi, yaratilgan tubdan yangilovchi innovatsion texnologiya yoki mahsulot o'z xaridorini topgan zahoti rivojlana boshlaydi va natijada ishlab chiqarish hajmi o'sishiga olib keladi. Ma'lum bir ikkilamchi mahsulotni qayta ishlab bozorga taqdim etadi. Startap va kichik kompaniyalar ko'pincha mavjud biznes modellarini tubdan o'zgartirib, yangi loyihadagi modellarga sharoit yaratadi. Seminarni tashkil qilishdan asosiy maqsadimiz shu yoshlarni ilmga yo'naltirish, yangi innovatsiyalarni, g'oyalarini ishlab chiqarishga jalb qilish, ularni tijoratlashtirish, qolaversa tadbirkorlarni muammolaridan kelib chiqqan holatda yangi ishlanmalarni yaratish va ularni yechimlariga bag'ishlangan. Samarqand Agroinnovatsiyalar Tadqiqotlar institutidan yosh talaba qizlarimiz tomonidan ishlab chiqilgan loyihalarni 3tasi moliyalashtirishga tavsiya etildi. Shu jumladan o'tgan yilni o'zida masalan aytishimiz mumkin, mana shu Samarqand viloyati hokimligi, yoshlar ishlari agentligi va oliy ta'lim fan innovatsiyalar vazirligi hududiy boshqarmasi tomonidan viloyatimizda ajratilgan startap loyihalar tanlovida mana shu institutimizning yosh olimlari tomonidan masalan 719 million so'mlik 6ta loyiha amalga oshirildi va bu loyihalar hozirda ham davom etib kelmoqda. Bu seminarlarda faqat ilm ahli emas, tadbirkorlarni jalb qilish o'ta muhim hisoblanadi. Men o'z startap loyihamni olib chiqdim. Loyihamning mazmuni shunday iboratki, ikkilamchi sariyog'dan noan'anaviy usulda sariyog' ishlab chiqarish texnologiyasi hisoblanadi. Bu sariyog' asosan Matsarilla pishlog'i ishlab chiqarilgandan so'ng undan qoladigan zardobdan olishimiz mumkin. Ya'ni uning afzalliklari boshqa oddiy sariyog'larnikidan nisbatan arzon texnologik sxemaga egaligi va inson organizmi uchun juda ham foydali. Bu sariyog'ni bir kunda yetarli darajada iste'mol qilish insonlarda ko'z kasalliklarini oldini oladi. Hozirgi kunda tadbirkorlar kengashida 45 million 600 ming so'm subsidiya pul ajratildi va loyihamiz moliyalashtirildi. Loyihani mana shu universitet hududidagi sutni qayta ishlash mini sexida tashkil etamiz. Loyiha orqali 3 nafar xotin-qizlarni ish bilan ta'minlashimiz mumkin. Kelajakda bu loyihani kengaytirish orqali mana shu mini sexni katta sexga aylantirish hozirgi kundagi maqsadlarimizdan biri hisoblanadi. Tadbir davomida startap loyihalar mualliflarining taqdimoti tinglandi. Kelgusida bozor talablariga javob bera oladigan raqobatbardosh innovatsion g'oyalar ishlab chiqarish, hamkorlikda ish olib borishga kelishib olindi.